Ha, pochcha, nima qilyapsiz? Ko'rmayapsanmi? Yengilliklar ko'ryapman. Kuz keldi desam, havo ham isib ketdi. Qani погода ni ko'raylikchi. Погода ni ham biladi bu. A, дом da isib ketayotgan bo'lsang, bor, uyingga ket. Xo'rlay bermang, mening ham uvorim bor, pochcha. Xo'rlayvermang, mening ham uvolim bor. Voy, sizga rosa qiyin bo'pti-da. Pochcha, uni buni qo'ying, sizga bitta gap aytaymi? Ha, ayt. Shu amma bilan qanaqa qilib yashaysiz? O, nimasini aytasan? Zo'rg'a chidab yashayman. Shu joningizga tizim bersin, pochcha. Shu yomon xarakter yomon. Voy, bu ammang anakonda. Voy, bu ammang xudoni balasi bor. Masjitimga keldi ammang. O'zi siz yomon odam emassiz, sizni yaxshi ko'raman, pochcha. Bitta gap aytaymi? Ha, ayt. O'zi siz ammamga uylanmasangizchi, ammamni hech kim olmas. Voy, onasini emsin. Haqiqat bor ekan-ku dunyoda. Sizdek oliyjanob odam qadriga yetmasa, ammam ko'zi ko'r bo'lib qoladi. Voy, onasini emsin, Bonu. O'zingmisan? Toparman, tutaman bo'lsangiz, Voy, turq tarovatidan kelishgan bo'lsa, voy, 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 voy. Nos cheksangiz nima qilibdi? Hamma erkak chekadi-yu. Voy. Erkak bo'lgandan keyin ichib chiqadi-da endi, pochcha. O, bugun bitta marmeladga girib. Hey, bitta marmelad to'g'rimga bugun ko'p narsaga gref qilasiz, pochcha. Voy, блин, козёл.